Teknok so'raganlarga 2023 yil variant yo'q, Cheriz bank orqali olishingiz mumkin. Gentra avtomobili avtomat korobka 2023, bor yo'q 30 ming yurgan. Gentra avtomobili 2022 90 ming yurgan, vidroli domda ko'rib o'tamiz albatta. Gentra so'raganlarga 2018 variant ham bor. 23 chot spravka Gentra olaman deganlar bo'lsa, marhamat, Zavodskaya 4-inch pokoleniya metan ham bor. Gentra avtomobili Denodan 2008, vidroli domda ko'rib o'tamiz buni ham. Kobul so'raganlarga 2018 pul yetmasa variant ham qilib beramiz deb aytamiz. Nexa so'raganlarga 2018 va esa Nexus so'raganlarga 2019 ikkovini ham Cheriz bank qilib olishingiz mumkin. Cobalt so'raganlarga 2021 naqdga narsaga ham kelishamiz. Gentra avtomobili 5 probeg 2023 Deno yurchidan ekan avtomat korobka Gentra. 2019 va yana Cobalt avtomobili buni ham naqd va narsa deganda ozroq yetmasa kutamiz. Cobalt avtomobili avtomat korobka 2014 pulini kelishamiz. Nexus avtomobili 2013 kraskasi toza pulini kelishamiz. Cobalt so'raganlarga 2022 18 ming yurgan benzinda Cobalt avtomobili. Va yana Cobalt avtomobili 2013 Gentra avtomobili 2022 ga 2023 dehqondan naqdga sotamiz deyapti albatta. Nexus avtomobili Jarqo'rg'ondan 2008 ga 2009 pulini kelishamiz albatta. Va yana Matiz avtomobili 2012 bu ham benzinda albatta. Nexa bir so'raganlarga 98 vidroli domda ko'rib o'tamiz buni. Matiz so'raganlarga 2014 benzinda. Barchaga yangi salom, sizlar bilan Surxon Media hamda Surxon Tuz kanali. Bugun sana 18-fevral 2024 yil Surxondaryo DNA mashin bozoridan qo'lingacha mashina narxlarini tanishtirib o'tamiz. A'zolarimiz juda ko'pchilik mashin bozoridan, mol bozoridan video chaqiring, nimaga chaqirmay qo'ydingiz deyapti albatta. YouTube vaqtinchalik pul to'lamaganligi uchun a'zolarimiz video chaqirganimiz yo'q. Agar siz ham har bozor mashin bozoridan va esa mol bozorlardan video ko'rish istagida bo'lsangiz, qo'llab-quvvatlasangiz sizlar bilan birgalikda videolarda chaqiramiz. Chunki YouTube anchadan beri pul to'lamaganligi uchun a'zolarimiz video chaqirganimiz yo'q. Siz ham kanalga o'z hissangizni qo'shib rivojlantirishni istasangiz, pastda albatta kartalarimiz bor. Qo'lingizga yordam qilib, misol uchun har bozor, mashin bozor va esa mol bozorlarda chaqirishimiz mumkin. Chunki 2 yil bo'lyapti pastda a'zolarimiz YouTube pul to'lamaganligi uchun shuning uchun video qo'ymayapmiz. Agar misol uchun ko'pchilik bilan qo'lingizga yordam qilib, misol uchun kartaga oz bo'lsa ham ko'p bo'lsa ham mablag' tashlab shu bozorlardan har bozor video qo'yishimiz mumkin. Endi kimdir negativ yozishi mumkin, kimdir noto'g'ri tushunishi mumkin. Chunki misol uchun siz ham o'zingiz bir joyda ishlasangiz, oylik olmasangiz, pul olmasangiz albatta ishlamaysiz. Biz ham shu sabab bilan video qo'ymayapmiz. Redka-redka kam-kam qo'yib turibmiz. Chunki buyog'i oylik bo'lmaganimiz uchun shuning uchun mol bozor, ot bozor, qo'y bozor, mashin bozordan kamroq video bo'lyapti. Chunki har bir narsani albatta o'zini rasxoti bor azomchilarimiz. Buni tushungan odam tushunadi, tushunmagan tushunmaydi, tushunmagan odam kommentariyada negativ yozishi mumkin. Endi qo'ldan kelgancha harakat qilyapmiz shu Denam mashin bozorlarini chaqirishga. Agar siz ham o'z hissangizni qo'shib kanal rivojlantirmoqchi bo'lsangiz, pastda o'zimni kartam bor, telefon raqamiga ulangan, bemalol qo'ldan kelgancha yordam qilishingiz mumkin. Qanday videoni boshladik albatta. Tanlarga binoan Equinox so'ragan omnacharimiz uchun 2020 yil Equinox avtomobili sotilyapti, Denoga kelibdi. Nomeram udar nomer 3-7AA. 2020 Equinox olaman deganlar bo'lsa, hozir narxlari bilan tanishtiramiz. Old oynasigacha polniy tonirovka ekan, ikki yon taraflari. Aka, 2020 Equinox yoqilg'isi benzindami aka? Gazda qo'yilmagan a? Xo'p. Aka, probeglar qanday? 60. Probeg 60 ming yurgan, Equinox kraskalari toza. Unaqa banon ham yangi turibdi azomchilarimiz. Equinox so'ragan omnacharimiz uchun tevagona luklari bor. Hozir saloychilarni ko'rsatamiz. Unaqa koja salon. Tevasi panoramada ochilar ekan. 60 ming yurgan probeki Equinox olaman deganlar bo'lsa marhamat. Unaqa holati. Xo'p. Endi egasi aytgan ma'lumotni sizlarga tanishtiramiz. Mana salonchilari ko'rishingiz mumkin qimmatpoliuchilar tashlab qo'yibdi. Xolos mana shunday mashina azomchilarimiz Equinox har taraflama zo'r deyapti akamiz. Unaqa zadni vid nimasi bor ekan kamerachalari. Xo'p. Equinox toz narxini so'raymiz. Balonlar yangi. Aka narxi necha pul buni endi? Narxi. Narxi 26 ming dollar aka baho qo'yapti albatta. Xo'p, aka savdo bo'ldimi yo'qmi? Savdo bo'lgan yo'q, 26 ming dollar baho qo'yapti. Aka variantlar bormi yo'qmi? Yo'q, ikkilanchi qilib variant yo'q, Cheriz bank orqali ikkilanchi qilib olishingiz mumkin. Nomerda aytgan aka. 97lik 531 0777 shu nomerga bog'lanasizlar, Cheriz bank orqali ikkilanchi qilib olishingiz mumkin. Equinox so'raganlar bo'lsa marhamat. Yangi Gentra so'raganlarga qora Gentra avtomobili 2023
30000 kilometr yurgan qora jentr olaman deganlar bo'lsa, marhamat. 2023 4-chi pakelina propanlar qo'yilgan. Xo'p, mana bu avtomatik korobka, sakadiskali azomcharimiz old oynasigacha qoraytirilgan. Qiyaga look bor albatta. Xo'p, 30000 kilometr yurgan avtomatik korobka. ABS, mana bu nima deydi? Abagraf deganim, zo'r ABS deb, albatta ABS. Xo'p, 30000 kilometr yurgan Gentra avtomobili. Sovuqda video olish ham qiyin, qo'lam yaxlab qoldi. Xo'p, mana 2023 kuzib nomer bilan turibdi azomcharimiz. Xullas, manaki avtomat korobka 2023 30000 yurgan Gentra avtomobili. Xo'p, propan tabletka qo'yilgan, pakalina qo'yilgan albatta. Aka, puli necha pul buni endi? 210 million so'm aka baho qo'yapti. Cheriz bank qilib sotishimiz ham mumkin. Savdo bo'ldimi yo'q aka? Savdo bo'ldi. Savdo necha bo'ldi aka? Bermadingizmi? 200dan o'tsa sotamizmi? Ha, mana aka, endi egasi aytayotgan narx tanishtiryapmiz. Nomerda aytgan aka. 91lik 228 22 08 nomerga bog'lansizlar. Xohlasangiz naqd pulga, xohlasangiz Cheriz bank qilib sotib olishingiz mumkin. Gentra so'raganlar bo'lsa, marhamat 2023. Gentra avtomobili 2022 avtomatik korobka. Gentra olaman deganlar bo'lsa, marhamat 2022 avtomatik korobka. Hamma narsasi bor deyapti Gentrani. Xo'p, pravi qanday aka? 90000 yurgan. Yoqilg'isi nima aka? Yoqilg'isi 4-chi pakalina metan 90000 yurgan deyapti akamiz. Hozir ko'ramiz. Luklari bor, orqa oynalar qoraytirilgan. Mana avtomatik korobka 2020dan 2022 ekan. 90 qancha yurgan bu? 91950 km. Mana aka signallarni qizdirib qo'yibdi. 2022 Gentra olaman deganlar bo'lsa, marhamat. Mana aka 90000 yurgan Gentra avtomobili. Xo'p. Mana aka holati, endi yomg'ir bo'lgani uchun yomg'ir bo'lib ko'rinadi albatta. Orqaga zadniy vid kameralar bor. Metan ham bor 90 talik. Zapaskalar joyida turibdi. Aka, puli necha pul? 2022 90000 yurgan 170 necha? 175 million so'm aka baho qo'yapti. Kraska tozami aka? Orqa kirlarda petnosi bor ekan. Endi 175 deyapti, kelishtirib beriladi. Savdo bo'ldimi yo'q aka? Savdo. Necha bo'lgan aka? 118 ga bermadingizmi? Variant Cheriz bank bor. Nomerda ayting aka. 91lik 228 2208 nomerga bog'lanasizlar. Avtomat korobka ikkita Gentrasi bor. Oladiganlar bo'lsa kelishtirib beraman deyapti akamiz. Endi egasi aytgan narxni sizlarga tanishtiramiz. Cobalt avtomobili 2018 kraskasi toza deyapti. Mana aka 2018 kimgadir 2018 kimgadir 2023 kerak bo'lsa, mana aka bog'lanasizlar. Akamizga 2018 Cobalt'lari bor ekan. Xo'p. Konditsioner bor, 4-chi pakelina metan bor, ABS bor. Mana motor holati yaxshi, kraska toza, moy yemaydi deyapti. Mana shunday holatda Cobalt avtomobili. Endi egasi aytgan ma'lumotni sizlarga aytamiz albatta. Probeg hozirroq ko'proq ekan. Xo'p. Endi aytgan ma'lumotni aytayapmiz. Kimgadir mana shunday mashin kerak bo'lsa, 2018 bog'lanasizlar akamizga. Probeg endi hozirroq bor ekan. Aytmang deganicha aytmayapman, endi egasi xafa bo'lib qoladi. Xo'p. Endi kimgadir ma'qul kelsa. Aka, necha bilyapsizmi endi 2018 da? 140 million so'm baho qo'yapti 2018. Savdo necha bo'ldi aka? Savdo har xil so'rayapti. Savdo har xil so'rayapti. 2018 140 million so'm deyapti. Yetmagan joy bo'lsa variant ham qilib beramiz deyapti. Nomerda ayting aka. 99 99lik 130 40 70 nomerga bog'lanasiz albatta. Gentra so'raganlarga pachka Gentra avtomobili 2023 chot spravkada turibdi. Gentra olaman deganlar bo'lsa, marhamat, zavodskiy 4-chi pakelina metani bilan azomcharimiz mana keyin turibdi, ko'rishingiz mumkin. Chot spravka Gentra olaman deganlar bo'lsa, marhamat. Xo'p, yangi Gentra avtomobili mana ko'rishingiz mumkin. Xo'p, salonchilar bilan tanishtiramiz. Misol uchun puli bir 30% yetmasa variant ham qilib beramiz deyapti akamiz. Xo'p, bez pravik, abagrev signallar ko'rishingiz mumkin. Mana salonchilarim yangi turibdi salafani bilan. Xo'p, o'yinlar o'zir qaraytirilgan. 2023 kuzib raqami bilan turibdi albatta chot spravka ekan. Xo'p, mana shunday Gentra oladiganlar bo'lsa, akamizga bog'lanasizlar albatta. Mana aka, metan ham yangi turibdi, kalpaklar hali mana nomer taqchilar ham qo'yilmagan hali. Xo'p, aka, necha pul deyapsiz endi chot spravka Gentra avtomobilini? 180 deyapti. 180 million so'm aka aytyapti. Savdo bo'ldimi yo'q aka?
173 million naqdga bermadingiz. Misol uchun olaman deganlar bo'lsa, kelishtirib beramiz, keyin bir 30% pul yetmasa, variant ham qilib beramiz. Kutamiz, aka. Nomerni ayting, aka. 99lik 130 40 70 nomerga bog'lanasizlar. Cheriz bank ham o'ynaymizmi, aka? Yo'q. Faqat naqdga, yo misol uchun yetmasa 30% kutamiz, deyapti, akaga bog'lanasizlar. Mana shunday 2023 yangi Gentra olaman deganlar bo'lsa, marhamat. Abizlari hamma narsasi bor, azomchanasi. Mana shunday holatda yangi Gentra avtomobili. Bunaki ko'rishingiz mumkin. Metampedan qo'yotmaysizlar, hammasi qo'yilgan. Gentra avtomobili 2018 Denodan ekan, mexanik Gentra olaman deganlar bo'lsa, marhamat. Xo'p, metanda konditsionerlar bor, abizlar bor. Aka, motorlar qanday? Probeg qanday? Probeg 48000 kilometr yurgan, qaytarilmagan. Kraskasi, aka, petno qayerda dedingiz? O'ng tarafda, ya'ni parokda kraskasi, ya'ni petnosi bor ekan. Probeg qancha dedingiz? Xo'p, salonchilarni ham bir ko'rsatdi. Mana salonchilari ham chiqol poliklar qilingan. Xo'p. Qancha dedingiz, aka, probegini? 148000 yurgan Gentra avtomobili. Yili necha edi? 2018 148000 kilometr yurgan Gentra avtomobili. Xo'p, probeglar qaytarilmagan. Bitta joyda kraskasi parokda bor ekan. Mana metallar bor, zapaska balonigacha bor albatta. Mana shu tarafda parokda kraskasi bor, deyapti. Mana shu, mana shu eshitdi shu yerda kraskasi bor. Qolgan joy toza, aka. Xo'p, puli necha pul, aka, buni endi? 125 million so'm baho qo'yapti. Savdo bo'ldimi, yo'q, aka? Savdo bo'lgani yo'q. Variant bormi, yo'q, aka? Variant yo'q, naqdsa sotamiz. Nomerni ayting, aka. 90lik. 225 55 59 shu nomerga bog'lanasizlar. Mana akamiz nomerlari, oladiganlar bo'lsa kelishtirib olasizlar. Variant yo'q, deyapti. 2018 Gentra avtomobili avtomat korobka, 2018 benzinda avtomat korobka Gentra olaman deganlar bo'lsa marhamat. Aka, gaz yo'q, ha? Benzinda ekan. Xo'p, probeg qanday? Probega 98000 kilometr yurgan, mana salonchilari, chiqol poliklari yo'q. Xo'p. Mana rezin poligi bor, leylon qilinmagan. Xo'p. Qancha yurgan dedingiz? 98000 yurgan 2018 Gentra olaman deganlar bo'lsa marhamat. Kuzov raqami 2018, mana ko'rishingiz mumkin. Xullas, mana shunday holatda Gentra. Kraska qanday, aka? Kraskasi toza. Kraskasi toza. Zapaskalar tagida, aka. Zapaska damkrat kulish tagida. Puli necha pul, aka, bu 2018 da? Qancha? 145 million so'm, aka, baho qo'yapti. Savdo bo'ldimi, yo'qmi, aka? 138 million savdo bo'pti ekan. Aka, bundan variantlari bormi, yo'qmi? Variant ham bor, cheriz bank ham sotishimiz mumkin, deyapti. Nomerni ayting, aka. 94lik 208 26 11. Shu nomerga bog'lanasizlar albatta. Gentra avtomobili 2023 best probeg ekan. Denon yurchidan ekan. Xo'p, avtomat korobka, 8 diskalik, best probeg. Kraska tozami, aka? Yangi makami joyi? Best probeg ekan, mana aka. 18 km best probeg Gentra olaman deganlar bo'lsa, marhamat, Abegrip avtomat korobka. Xullas, holati yangi turibdi. Yangi Gentra olaman deganlar bo'lsa, marhamat, 2023 kuzov raqami bilan turibdi. Salonchilari, salafani bilan turibdi, azomchamiz. Benzindami, aka? Benzinmi? Benzinda ekan, hali gaz qo'yilmagan, mana nomer ham taqilmagan. Xo'p, mana zapaskalar ham yangi turibdi. 2023 qora best probeg Gentra olaman deganlar bo'lsa, Deno yurchidan kelganmiz, bog'lanasizlar. Hozir narxi bilan tanishtiramiz. Xo'p. Aka, necha pul deyapsiz bu 2023 da? Aka, puli necha pul? 220 million so'm, aka, baho qo'yapti. Albatta, kami bor, kelishtirib beriladi. Aka, savdo bo'ldimi, yo'q, bozorda? 207 milliondan 210 milliongacha savdosi bo'lyapti ekan. Aka, variantlar bormi, yo'qmi? Cheriz bank bo'lsa bo'ladi, ha? Variantlari yo'q, cheriz bank bo'lsa iloji boricha naqd bo'lsin, deyapti akamiz. Oladiganlar bo'lsa marhamat, best probeg 2023 Gentra avtomobili. Telefon raqami 97lik 690 mi, aka? 690 7707. Shu nomerga bog'lanasizlar. Best probeg Gentra oladiganlar bo'lsa marhamat, cheriz bank qilib kelishtirib beramiz, deyapti. Iloji boricha naqdga kelishamiz, deyapti. 2022 Cobalt avtomobili 18000 yurgan, kraskasi yo'q, toza 2022 18000 yurgan Cobalt avtomobili. Akamiz sotamiz, deyapti, ma'lumotni beryapti bizga. Ya, biz sizlarga tanishtiramiz. Yoqilg'isi nima, aka? Benzinda ekan, mana 2022 benzinda
komil to'laman deganlar bo'lsa, marhamat, avtomat garobka 18 000 km yurgan. Mana holati yangi turibdi, benzinda. Biron joyda kraskasi yo'q aka. Biron joyda kraskasi yo'q deyapti. 2018 komil avtomobil 22 000 yurgan. Puli necha pul ekan aka buni? Puli 167. Puli 167 million so'm aka baho qo'yapti. Xo'p, savdo bo'ldimi yo'q aka? Savdo bo'lgan yo'q, endi nasibsa savdo bo'ladi deyapti. Xo'p. Aka, necha pul sotamiz endi buni? Sotamiz, kelishtiramiz. Variantlar bormi yo'qmi aka? Naqd narsa. Naqd narsaga kelishamiz. Nomerni ayting aka. 91lik. 511. 55, 51. Shu nomerga bog'lanasizlar. Kobil so'raganlar bo'lsa, marhamat, 2022 18 000 urgan yangi Kobil avtomobili. Kobil avtomobili 2019 azomchilarimiz, mana aka 2019 Kobil avtomobili oq rangda. Xo'p, xaloy rang. Balonlari ham yaxshi 2019. Xo'p, metallar qo'yilgan, konditsioner abizlar bor, hamma joyi yaxshi. Kraska qanday aka? Xo'p. Mana aka 2019 Kobil to'laman deganlar bo'lsa, 63 000 ko'rsatyapti probek. Chuqur poliklari yo'q. Mana holati azomchilarimiz Boshim bozor Dino juda ko'p qimmat deb yozishadi kommentariyada. To'g'ri, qimmatlikka qimmat. Endi egasi aytgan narxni tanishtiraman. Kommentariyada menga nisbatan so'kishlaringiz kerak emas. Chunki misol uchun aytgan narxni sizlarga tanishtiryapman. Endi aytgan narxidan kelishtirib ozgina tushib beradi. Jakob hammasi haqiqatdan ham qimmatligini o'zim ham bilaman albatta. Endi egasi aytgan narxni tanishtiramiz. Xo'p. Aka, bu 2019 necha pul deyapsiz? 146 million deyapti narxga. 146 million so'm narxga baho qo'yilyapti. Savdo bo'lganmi yo'qmi aka? Savdosi 140 bo'lgan. Savdosi 140 milliongacha bo'lgan ekan. Oladigan bo'lsa kelishamiz. Oladigan bo'lsa hozirroq yetmasa kelishamiz, a? Nomerda ayting aka. Naqd nasiya savdosi bor aka. Naqd nasiya savdosi bor ekan. Telefon raqami aka? 99. 130. 40-70. 40-70 nomerga bog'lanasizlar. 2 ta 3 ta kobildlar bor. Kerak bo'lsa qaysi biri to'g'ri kelsa sotib olasizlar. Akamiz sotamiz deyapti. Hozirroq yetmaganini kutamiz ham deyapti albatta. Kobil so'raganlarga 2021 Kobil avtomobili mexanika manaki. Xo'p, Kobil olaman deganlar bo'lsa marhamat. Motorlar, hadoylar, sistemalar yaxshi deyapti. Metan bor, konditsioner bor, abez bor. Xo'p. Bitta kalenkada ozgina kraskasi bor ekan, shuni aytayapti akamiz. To'r baloni yangi. Xo'p. Manaki 80 mingdan oshib yurgan, 81 ming kilometr yurgan. Yeni egasi aytgan ma'lumotni ruxsat berganini ko'rsatyapmiz sizlarga. Mana bu yerda mana yozib qo'yib aytamiz. Misol uchun ko'rishingiz mumkin. Naqd nasiya savdoga sotiladi deb yozib qo'yib 99 130 40 70 nomer ekan. Xullas, mana shunday Kobil avtomobili. 2021 yangi turibdi. 81 ming yurgan Kobil avtomobili. Aka, puli necha pul buni? 155. Kobilda 155 million so'm aka baho qo'yapti 2021da. Savdo bo'ldimi yo'qmi aka? Savdosi har xil so'rashyapti, real oladigan yo'q, oladiganlarga kelishtiramiz deyapti. Xo'p, aka, buni variant qanday? Yetmagan joyiga variant qilib beradi, kelishuv asosida albatta. Nomerni ayting aka. 99. 130. 40-70. 40-70 nomerga bog'lanasizlar albatta. Gentra avtomobili Dino yurtchidan ekan, 2022-2023 Dekondan Gentra olaman deganlar bo'lsa marhamat. Xo'p, mana aka mashinani yoqib qo'yibdi. Aka, kraska qanday? Kraska toza. Kraskasi toza deyapti. 2022 kuzubmi aka? Yo'q, pasportmi? Kuzub. 2023 kuzub, 2022 tex pasport ekan. Mana aka mashinani yoqib qo'yibdi. ABS bor, konditsioner bor, metan bor. Aka, motor qanday? Motor zever. Motorlar zever. Kraska tozami aka? Kraskasi toza Gentra avtomobili. Mana aka ko'rishingiz mumkin 2022 ga 2023. Xo'p, abagressiv dinalar, xo'p, metallar bor. Qancha yurgan aka? 32 ming km yurgan. O, mana aka monitorda ham udardan qo'yilgan. Ko'rishingiz mumkin ham benzinda, ham gazda. Dinalar abagressiv. Xo'p, mana aka ko'rishingiz mumkin 2023 kuzib, 2022 tex pasport azomchilarimiz. Shunaqa Gentra avtomobil olaman deganlar bo'lsa marhamat, 32 ming yurgan, metan ham qo'yilgan. Mana aka 90-talik yengilgina, ixchamgina metallar, zapaskalar yangi, hali tushmagan. Aka, mashina. Xo'p. Xo'p. Aka, necha pul deyapsiz buni endi? 155 sotildi mana. 160 aytilishi. 160 million so'm aytilishi, kelishtirib beramiz. Savdo necha bo'lyapti aka? 155 million atrofida savdo bo'lyapti ekan. Aka, naqd sotamiz yo variantlari bormi? Naqd ishtir bo'lsa sotamiz deyapti. Nomerni ayting aka.
Xo'p, telefon nomerni hozir ko'rsatamiz. Mana aka, Deno yurchidan ekan. Telefon nomer bo'ldi aka. Xo'p, mana aka. Sotiladi yil 2023 probeg 31000 dehqondan 91lik 079 73 77 shu nomerga bog'lanasizlar. Xullas, mana shunaqa 31000 yurgan Gentor avtomobil oladiganlar bo'lsa, kelishtirib beradi shu akadan. Xo'p, mana shunday holatda narxga sotamiz deb aytamiz. Vayna Cobalt avtomobili mana aka 2013 Cobalt so'raganlarga. Xo'p, 2013 Cobalt avtomobili. Xo'p, aka yoqilg'isi nimada uni? Benzinmi? Benzinda ekan. Shu paytgacha gaz qo'yilmagan. 2013 shu paytgacha gaz qo'yilmagan. Konditsioner bor. Abiz yo'q bunda aka? Abiz yo'q ekan. Xo'p, kraska qanday aka 2013 da? Petnolari bor. Xo'p, balonlar yangi ekan. 2 3 ta petnosi bor deyapti. 2013 kimgadir Cobalt kerak bo'lsa, probeg 153000 yurgan. Mana aka ko'rishingiz mumkin. Xo'p, chixol polilar qilingan ekan. Tayyor ekan. Xo'p, mana 2013. Xo'p, benzindan Cobalt avtomobil 2 3 ta petnosi bor deyapti akamiz. Aka puli nech bilmadi? Mana aka 2013 115 million so'm aka baho qo'yapti Cobalt avtomobili. Aka motorlar qanday? Moypoy yemaydimi aka? Motorlar zo'r. 115 deyapsizmi? 2013 115 million aka baho qo'yapti. Savdo nech bo'ldi aka? Naqd nasiyaga ham kelishamsak beramiz, ha? Nomerni ayting aka. 91lik 511 55 51 shu nomerga bog'lanasizlar, pulini kelsak naqdga nasiyaga ham kelishamiz deb aytamiz. Cobalt avtomobili 2014 avtomatik korobka Cobalt. Xo'p, aka kraska qanday? Petno bor, bir-ikkita petnolar bor. Xo'p, mana aka, balonlar Sakadiskada yangi avtomatik korobka. Xo'p, Cobalt olaman deganlar bo'lsa, marhamat, chiqol qilingan, qimmat poligacha to'shab qo'yibdi akamiz. Probegga kelsak 224 ming yurgan. Xullas, avtomatik korobka. Nima deysiz? 4-chi pokolenya metan qo'yilgan. Mana salon ichida odam bor ekan. Xo'p, holati mana shunday. Bir-ikkita petnolar bor deyapti. Pokolenya metan qo'yilgan 90 talik. Xo'p, aka puli nechi pulmini? Puli. Puli 122 million so'm aka baho qo'yat, yana kelishamiz, kelishtirib beramiz. Savdo bo'lganmi aka mashin? Savdo bo'ldi. Nechi bo'ldi aka? 115 million so'm savdo bo'lgan, bermadingiz. Variantlar bormi yo'q aka? Bor. 115 dan oshib sotamiz, pastiga bitmaydimi? Yo, pastiga bitmaydi. Nomerni ayting aka. 97 842 77 99 shu nomerga bog'lanasizlar, variantlari bor deyapti akamiz. Oladiganlar bo'lsa kelishtirib beradi akamiz. Nexus 3 avtomobili 2019 yil Nexus 3 olaman deganlar bo'lsa, marhamat, o'zi ham sakadiskasi vash udar ekan azomchilarimiz. Mana aka ko'rishingiz mumkin sakadiskalarni, qarang udarligini. Xo'p, 2019 aka kraska qanday? Aka kraska top toza kraska. Kraskasi toza deyapti. Probeglar qanday ekan? Xo'p, mana aka salon ichidan biz probegni ko'rsatamiz. Probeg 63 ming km yurgan Nexus 3 olaman deganlar bo'lsa, marhamat, salon ichi odamlar savdo qilyaptimi? Xo'p, orqa oynalar tonirovka bo'lgan. Mana aka salonlar ham udar turibdi. 63 ming yurgan 2019 Nexus 3 avtomobili. Azomchilarimiz mana kamerada yaxshi ko'rinyaptimi? Kamerani yangiladik. Xo'p, metallar 90 talik. Yomg'ir yog'yapti, yomg'irga video olish ham juda qiyin albatta. Aka 2019 nechi pul deyapsiz? Nima? 126 million. 126 million so'm aka Nexus 3 da baho qo'yapti. Savdo bo'ldimi yo'q aka? Yo'q. Savdo bo'lgan yo'q, kelishtirib beramiz deyapti. Variantlar yo'q, Cheriz bank bor albatta. Nomerni ayting aka. Nomer 91lik. 91lik 237 11 11 shu nomerga bog'lanasizlar. Nexus 3 kerak bo'lsa, marhamat, 2019 63 ming yurgan Nexus 3. Qayoqda Nexus 3lar azomchilarimiz? Videomiz yoqsa albatta like bosib, podpisa qilishni unutmanglar. Sizlar bilan Surxon Media kanal albatta. Vayna Nexus 3 avtomobili 2018 Nexus 3 olaman deganlar bo'lsa, marhamat. Mana aka 2018 Nexus 3. Aka yoqilg'isi metanmi? Propan. Yoqilg'isi propanda ekan. Endi yomg'ir bo'lyapti, ochib ko'rsatmayapmiz. Balonlari yaxshi. Kraska qanday aka? 2018 Nexus 3 avtomobili. Kraskalar toza, salonchilar ham toza. Chol qilinmagan, poligam qilinmagan. Probeg qancha aka? 50 ming km yurgan 2018 Nexus 3 avtomobili. Narxi bilan tanishtiramiz. Xo'p, 2018 50 ming km yurgan, propan tabletka qo'yilgan. Aka puli nechi pul buni endi? 120 million so'm aka baho qo'yapti, kelishtirib beriladi. Savdo bo'lganmi yo'qmi aka? Savdo bo'lmagan deyapti, 120 deyapti. Varianti qanday aka buni?
Bunaqa boshqacha variant yo'q-a? Teriz bank orqali ikkilanish qilib olishingiz mumkin. Nomerni ayting aka. 91lik 237 11 11. Shu nomerga bog'lanasizlar albatta. Nexa 2, udar Nexa 2 so'raganlarga kraskasi yo'q, toza Nexa 2 deyapti akamiz. 2013. Mana aka. Xo'p, motor Hatcher, konditsioner bor, rul gidravlika, yoqilg'i propanda, motorlar moy yemaydi deyapti akamiz. Motor ochilmagan. Xo'p, kraska toza dedi aka. Xo'p, ballonlar ham yangi ekan. Probeg qancha aka? Endi 100 mingdan o'tyapti ekan. Xo'p, tabloni ham ochib ko'rsating deyapti akamiz. Sizlarga bir ko'rsatamiz. Qo'lam yaxlab qoldi. Mana aka, 106 ming yurgan azomchamiz. Xo'p. Nimani qaytarib qo'yaylik orqaga? Mana aka, 106 ming yurgan Nexa 2 avtomobili. Xo'p, holat mana shunday. Hali motorlar ochilmagan deyapti. Chiqol poliga ham qilinmagan. Holati yaxshi. 2013 Nexa 2 avtomobili. Xo'p, propan tabletkami aka? Parapan domuloq, ha? Kalbasa balondan qo'yilgan. Mana yonlarini ochib qo'yibdi. Kelib, ko'rib, ustanovkani tekshirib olishingiz mumkin. Aka, 2013 nechi pul deyapsiz endi buni? 85 deyapsiz, kami bor. 85 millionsiz aka, Nexa 2 ni baho qo'yapti, kami bor. Kraskasi toza ekan, 2013 106 ming yurgan. Aka, savdo bo'ldimi yo'qmi? Yo'q. Savdo bo'lgan yo'q. Nomerni ayting aka. 97lik 551 551 53 shu nomerga bog'lanasizlar, kelishtirib beramiz. Aka, variant bormi yo'qmi? Kelishamiz. Variantini kelishamiz deb aytamiz. Nexa 2 so'raganlarga Jarqo'rg'ondan ketakamiz. Nexa 2 sotgani 2008 ga 2009 Nexa 2 avtomobili. Kuzov 2009 bo'lsa, tep pasport 2008, 1.6 motor, rul gidravlika, metan qo'yilgan azomchamiz. Xo'p, motorlar qanday aka? Motorlar moy yemaydi, zo'r. Kraska qanday aka? Radnoy kraska. Petnolar bormi yo'qmi aka? Bitta krilada, 10 krilada petnosi bor, qolgan joyi radnoy deb aytamiz. Xo'p, mana aka, salon uchlari chiqol poli qilinmagan. Probeg qanday aka? 67 ming. 367 ming kilometr yurgan Nexa 2 avtomobili 2008 ga 2009 Jarqo'rg'ondan ketakamiz. Nexa 2 sotaman deb holati yaxshi. Mana metallar qo'yilgan, zapaskalar bor. Xo'p, aka, puli nechi pul buni endi? 65 million so'm aka baho qo'yapti. Kelishamiz, kelishtirib beramiz deyapti albatta. Xo'p, aka, savdo bo'lganmi yo'qmi hali bu? Yo'q. Savdo bo'lgan yo'q, 65 aytilishi. Kelishamiz aka, 60 dan pastiga bitamiz balaniga. 60 bo'lsa aka. 60 lar bo'lsa sotamiz aka, qancha tanli. Xo'p, nomerni ayting aka. 99. 99lik 777. 777. 3576. Shu nomerga bog'lanamiz. 60 lar bo'lsa aka, sotamiz deyapdi. Aka, variant bormi yo'qmi? Variant yo'q, naqdga bo'lsa sotamiz deyapdi. Jarqo'rg'ondan aka akamiz. Mana aka, Nexa 2 olib kelgan, sotamiz deyapdi. Oladiganlar bo'lsa, kelishtirib beradi aka albatta. Nexa 1 so'raganlarga 98 Nexa 1 avtomobili DNO'dan Sons, mana aka, Sons Nexa 1 oladiganlar bo'lsa, xo'p, metan qo'yilgan Sons ekan, bez gidravlika ekan. Xo'p, aka, motorlar qanday? Motorlar moy yemaydimi? Kraskalar bormi aka? Kraskalar bor. Xo'p, balonlar 13 mi aka? 185 ga 70 ga 13 ekan. Mana mashina ichida savdo bo'lyapti. Probeg qancha aka buni? Probeg qancha yurgan? Xo'p, mana aka, chiqollari ko'rishingiz mumkin mana shunday holatda. Metan aka bu? Metan. Xo'p, puli nechi pul aka buni? 600. Xo'p, 98 mi aka? 98 Nexa 1 da akamiz 60 deyapti. Aka, puli balanki, savdo nechi bo'ldi? Savdo 48 million savdo bo'libdi, bergan yo'q. Endi aka, 48 dan oshish kerak yo kelishamiz buni pulini. Variantlar bormi yo'qmi aka? 98 Nexa 1 60 deyapti, 48 savdo bo'libdi, pulini kelishtirib beramiz. Nomerni ayting aka. 88. 88lik 194 60 90. Shu nomerga bog'lanasizlar albatta, kelishamiz. Variant yo'q aka? Varianti yo'q. Vayna Matiz avtomobili 2012 azomchamiz. Xo'p, mana 2012 bu ham benzinda. Kraskalar qanday? Kraskalar toza deyap, 2012 benzinda, balonlar ham yangi. Xo'p, motor haydovchilar qanday? Yaxshi, tiq etmaydi. Mashina yaxshi tiq etmaydi deydi. Benzinda yurgan 2012 Matiz avtomobil azobchamiz. Balonlar ham yangi. Xo'p, matiyolarga dugochalar, qoshchalari bor. Probeg qancha ekan buni endi? Xo'p, probeg 122 ming yurgan. Mana azobchamiz poli qilingan.
Holati yaxshi. Sastena zo'r, pol super. Oldi oynalar kinopkada, orqa oynalari ruchkada ochiladi. Puli nech pul ekan bu 2012 Matizda? 67 million so'm aka baho qo'yapti. Savdo bo'ldimi yo'qmi? 67 ham vash udar narxi endi qimmat. Endi egasi aytgan narsalarga tanishtiraman. Savdo nech pul bo'ldi endi buni? Savdo bo'lgan yo'qmi? Endi nech pullar bo'lsa sotishniyapti endi. 67 endi ancha baland. Kelishtiraveramiz. Kelishtiraveringlar. Variant bormi yo'qmi? Variantga bor. Varianti bor. Nomerni ayting, telefon raqami. 90 645 0055 nomerga bog'lanasizlar albatta. 90 645 0055 2012 Matiz kerayapsa bog'lanasizlar. Matiz so'raganlarga 2014 yil toza Matiz olaman deganlar bo'lsa marhamat, hozir narxlar bilan tanishtiramiz. Radnoy kraska deyapti amakimiz. 2014 benzinda yurgan, motorlar qanday amak? 74 ming kilometr yurgan moshin. Motor patorlarim hamma taraflama zo'r. Radnoy moshin. 4 ta 6R balon ham qo'ygan ekan. Mana ki Matiz qatoriga turibdi. Navis tagida sal qaroqroq bo'lishi mumkin albatta. Mana ki 74 ming kilometr yurgan Matiz olaman deganlar bo'lsa marhamat. 77 ekan hozir, 74 debman. Xo'p, mana ki poliga changi, pol super oldi o'ynalar. Kinopkada, orqa oynalar ruchkada albatta, benzinda. Xullas, gaz umuman qo'yilmagan. 2014 Matiz tozasidan olaman deganlar bo'lsa, narxi bilan tanishamiz. Ana, narxi nechi pul buni endi? Aytilishi 70 million so'm kam bor ekan. Endi bu yurmaganligi uchun shuncha narxi balandmi? Savdo nechi bo'ldi bozorga? Savdoli bo'lgan yo'q. Savdoli bo'lgan yo'q. Yine 70 baland kelishamiz, ha, to'g'rimi amak? Naqd pulga variant, variant bormi, yo'qmi? 5-10 million yetmasa kutamiz, deyapti. Variant shu ekan. Nomerda ayting amak. Telefon nomerda. 90lik. 523. 88 27 shu nomerga bog'lanasizlar azizlarimiz. Matiz so'raganlar bo'lsa marhamat.